Matizni puliga Lacetti 2011 yil kraskalari top toza mexanik ikkinchi pozitsiya. Diski balonlari joyida. Faqat mana kalinkalarda bu Lacetti'lar kasal ekan. O'zi kalinkasida pitnosi bor, ikkala tomonda ham bor. Qolgan yog'i top toza, umuman qirilgan, chizilgan joyi yo'q. 2011 yil toychog'imizni Vasi Arzumanga juda ham arzon pulga berib yuboramiz. Haqiqatan ham Matiz puliga to'g'rasizlar. Hozir 420 mingcha ham yurgan metani bor, mikrofoni, mexanikamiz, polik, chexol, hamma yog'i bor. Mashinamiz o'ta ham chiroyli holatda, yiliga nisbatan yaxshi holatda turibdi mashinamiz. Urinmagan, motor hadavlari yaxshi holatda. Bemalol ko'rasizlar. Mana shu mashinamizni taxmin qilib turinglar, nechta pulga berib yuboramiz. Motori 1.8 chotki, xullas motor hadavida ortiqcha ichi yo'q. Endi qarab faqat olib haydash kerak, minish kerak. Nima deb o'ylasa kommentariyga yozinglar, nechta pul deb o'ylasa, mashina nechta pul berib yuborsak hisoblayin chiqadi. Endi qaranglar, buni 4000 ga berib yuboramiz. 4000 ga Lacetti manimcha bo'lmasa kerak. Kraskalari tozasi vashi bo'lmasa kerak. Video asosida nomerga aloqa chaqirasizlar. Farg'ona viloyat Kirgizda boshlaymiz.